Mijozlar ketyaptimi bu? Ha, bo'ldi, xo'p. Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan S-Smart brendi haqida gaplashamiz. Обзор imizni jaydaricha o'zimiz xalq tushunadigan tilda va yaxshi ko'radigan formatda qilib beramiz. Qani, ketdik. S-Smart brendi tarmoqli maishiy texnika do'koni bo'lib, 10 yildan buyon xalqimizga xizmat qilib kelmoqda. Hozirda Qarshi shahri hamda G'uzor tumanida filiallari mavjud. Kelajakda hali ko'payamiz va har bitta tumanda, har bitta viloyatda bizni ko'rib, biz sizga sifatli xizmat qilishda davom etamiz. S-Smart mahsulotlarini butun Qashqadaryo bo'ylab topishingiz mumkin. S-Smart brendi ostida televizor, avtomat va yarim avtomat kir yuvish mashinalari, konditsioner, пылесос lar, pishirish va gaz pechkalari, hattoki monobloklarni ham ishlab chiqaradi. Hamda do'konlarimizdan jahon hamda mahalliy barcha brend mahsulotlarini topishingiz mumkin. Barcha mahsulotlarimizni mijozlarni o'ylagan holatda eng hamyonbop narxlarda naqdga ham, bo'lib to'lashga ham beramiz. Bo'lib to'lashga 30 oygacha mahsulot xarid qilsanglar bo'ladi. Nima uchun aynan siz S-Smart maishiy texnika do'konlaridan mahsulot xarid qilishingiz kerak? Chunki narx hamda sifat bir joyda jamlangan. S-Smart aqlli texnikalar.